Do'stlar, biz videoni boshida shu suvi boshiga boramiz deganmidik. Biz uddaladik. Mana, mana shu qor. Mana suv. Nanaga oqib boruvchi Podsho ota soyi. Mana suv. Haqiqiy qor. Vau, muz. Mana sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan joyimiz. Suvi boshlanishi. Biz endi cho'qqiga chiqamiz. Cho'qqiga. Cho'qqida nima bor? Suvi boshini topdik. Aynan boshini emas, asosiy boshlanadigan joylari. Bundan ham tepada boshlanishi mumkin. Cho'qqidan tushib kelib. Mana qor ustidan ketyapmiz mana. Haqiqiy qor mana shu. Mana shu suv. Mana erib sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan joyimiz. Podsho ota soyi, mana shu qor. Endi cho'qqini zabt etish kerak. Obuna bo'lishni unutmang. Like ham bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib keting. Birinchi manzilimizga yetdik. Endi ikkinchi manzilimiz. Cho'qqi.